ajin tushishini oldini oladigan terini yoshligini uzoq vaqtgacha saqlab qoladigan niqob tayyorlashni o'rganishni xohlaysizlarmi hozir sizlarga buni ko'rsataman bizaga kerak bo'ladi achchiq bodom ikki osh qoshiq sухой moloko ya'ni quruq sutdan to'rt osh qoshiq ikki osh qoshiq guruch uni bir osh qoshiq zaytun yog'i b o'n ikki vitamindan bitta ampula to'qson olti foizli spirt o'ttiz gramm bir osh qoshiq ukistinka va gazsiz ukis suv birinchi bo'lib ikki osh qoshiq maydalangan achchiq bodomni qo'shamiz bodomdan keyin 4 osh qoshiq quruq sut ya'ni suxoy moloko qo'shamiz 2 osh qoshiq guruch unidan qo'shamiz 1 osh qoshiq tinka qo'shamiz 1 osh qoshiq zaytun yog'idan qo'shamiz to'qson foizli spirtdan 30 gramm vitaminlarga to'yintirish uchun bitta ampula b 12 dan qo'shamiz hammasini bir xil massa bo'lguncha aralashtirib olamiz bir xil massa bo'lguncha bo'tqa holatiga kelguncha gazsiz suv qo'shamiz niqobimiz tayyor bo'lgan holati mana shunaqa holatga kelish kerak ushbu niqobdan haftada 2-3 marotaba foydalanishni tavsiya qilaman 15-20 daqiqaga surib so'ngra iliq suvda yuviladi